Assalomu alaykum tomoshabinlari. Men sizlar bilan kelajak invest kanali admini Omonulloh Hamdoyev. Bugungi roligimizda zamonaviy yupiklar bo'yicha jami o'lchamlari 18 ga 28 bo'lgan jami xonalar esa 7 xonadan iborat bo'lgan yuprovkani taqdim etamiz. Video davomida sizlarga yuprovkasi hamda bitta holdagi 3D modelni taqdim etamiz. Agar sizga yuprovkamiz kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranda ko'rib turgan arxitektoring nomerlarga murojaat qilishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa, albatta opsiyonida ham Telegram turfi nomerlarini qoldiramiz, yoki YouTube ham murojaat qilishingiz mumkin. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'ysangiz, bizni eng so'nggi videolarimizni birinchilardan ko'rasiz. Videomizga yoqsa like bosa, fikrlaringizni esa kommentariyada yozib qoldiring. Qani bo'lmasam do'stlar, videoni boshladik. Assalomu alaykum, merhabalar. Kanalga xush kelibsiz. Uyimizda planovkasi bilan tanishib chiqadigan bo'lsak, jami o'lchamlari 18 ga 28 ni tashkil etadi. Bu yerda darvozaning kirish qismida to'g'ridan bitta alohida mehmonxona qilingan, ko'rkaynasi kattagina. Mana bu yerda darvozaxonamiz usti yopiladi, navis bo'ladi bu yer. Mana bu yerda zinadan ko'tarilsak, kirish qismida bitta hol bor. Bu yerda ovqatlanish uchun mo'ljallangan xona, keyin oshxonamiz ham shu yerda joylashtirilgan, ko'rkaynadek. Mana bu yerda o'tadigan bo'lsak, bitta xona qo'shimcha xona, ya'ni dam olish uchun mo'ljallangan xona sifatida foydalansangiz ham bo'ladi. Bitta yotoqxonamiz bor, xona uchun mo'ljallangan, ichkarisida dushi bilan. Mana bu yerdan koridor bo'ylab yuradigan bo'lsak, bitta yotoqxonamiz bor, bolalar uchun mo'ljallangan, hamda bu yerdan zinadan chiqadigan bo'lsak, bu yer ochiq ayvon hisoblanadi. Bitta bolalar uchun mo'ljallangan xona joylashtirilgan, ko'rib turganlardek. Ichkarida esa yana bitta dush addeni hamda bitta yotoqxona joylashtirilgan, ko'rib turganlardek. Bu yerda zinadan tushadigan bo'lsak, bu yer yozgi ayvoncha hisoblanadi. Keyin bu yerda bitta omborxonamiz joylashtirilgan, keyin bu yerda orqada ham hovli qolgan, hojatxona ham o'sha orqa tomonga joylashtirilgan. Ko'rib turganlardek, yuprovkamiz bemalol ikkita kelini bor xonadonlar uchun mo'ljallangan yuprovka, bemalol ko'rib turganlardek, ixcham va zamonaviy ko'rinishdagi yuprovkasi. Videodan sizlarga 3D modelini taqdim etamiz.